Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar, kanalga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga super kontrakt va kontraktlarga ham imtiyoz bormi degan savolga qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Bu mavzu bo'yicha ko'plab ma'lumotlar topilganmi? Albatta, keyingi videolarimda ham bu ma'lumotlarni sizlarga yetkazib borishga harakat qilaman. Bulardan birinchisi, yoshlar daftari vasiylik kengashi tomonidan beriladigan 50%cha bo'lgan imtiyoz bor. Bu imtiyoz kimlarga beriladi? Bu imtiyoz ana shu yoshlar daftaridan ro'yxatdan o'tgan, oliy ta'lim shartnomasini to'lov kontrakt shartnomasini olgan yoshlarga beriladi. Bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 2022 yilda ishlab chiqarilgan 312 sonli qarori bor. Men bu qaror bo'yicha sizlarga qisqacha tanishtirib o'tmoqchiman. Imkon boricha tasvir sifatini yuqori qilib olinglar, ham o'qib, ham tushuntirishga harakat qilaman. Buning uchun ana shu Google qidiruv bo'limiga 312 sonli qaror deb qidiruvga beramiz. Bu yerda mana birinchisida ko'rsatib turibdi mana 312 sonli 07.06.2022 yoshlar muammolarini o'rganish degan joyi turibdi. Shunga kiramiz. Mana bu yerdan mana izlash degan yozuv turibdi. Shuni pastroqda qora harfda yozilgan yozuvlar turibdi. Shularni mana yuqoriroqqa ko'taramiz. Bu yerdan 7-chi paragraf degan joyini topamiz. Mana 7-chi paragraf. Bu yerda yozilyapti. Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga professional va oliy ta'lim tashkilotlari o'quvchi talabalarining ta'lim to'lov kontrakt summasini bir qismini to'lab berish tartibi degan yozuv turibdi. Shunga kiramiz. Bu yerda mana shu haqida ma'lumotlar berilyapti. Men endi bu ma'lumotlarni sizlarga to'liq aytib berish imkoniyatim yo'q. Xolasanglar, o'zinglar mustaqil kirib o'qishinglar mumkin. Men sizlarga qanday qilib topish haqida mana ko'rsatib beryapman. Mana belgilab olding, hozir kerak joyini o'qiymiz mana. Mana shu joyini o'qiymiz. O'zbekiston Respublikasida faoliyat ko'rsatayotgan barcha oliy ta'lim tashkilotlari, davlat, nodavlat oliy ta'lim tashkilotlari, ya'ni davlat oliy ta'lim tashkilotlari bor. Nodavlat oliy ta'lim tashkilotlari, ya'ni xususiy oliy ta'lim tashkilotlari deb nazarda tutilyapti bu yerda. O'zbekiston Respublikasi hududidagi xorijiy oliy ta'lim tashkilotlari va xorijiy oliy ta'lim tashkilotlari filiallarida bakalavrning kunduzgi, sirtqi va kechki shakllarida, magistraturaning kunduzgi yo'nalishlari yo'nalishida ta'lim olayotgan o'quvchi talabalarga to'lov kontrakt asosida o'qish bo'yicha yillik xarajatning bir qismi qoplab beriladigan joyi turibdi. Bu yerda yozyapti, yana qisqa qilib tushuntiryapman. Davlat oliy ta'lim tashkilotlari bor hamda nodavlat, ya'ni xususiy oliy ta'lim tashkilotlarini ham nazarda tutib gapiryapti bu yerda. Bu yerda ana shu bakalavr, magistratura yo'nalishi bo'lyapti. Bakalavrning kunduzgi, sirtqi va kechki shakllari deyilyapti. Bu yerda aynan yozilmayapti, menga kerakli joyini men topolmadim, ya'ni super kontrakt hamda kontrakt degan joylari turibdi. Bu narsa super kontrakt degan yozuv yo'qda bu yerda. Albatta, bakalavr, sirtqi, kunduzgi, kechkilarda super kontraktlar mavjud. Demak, bular super kontrakt asosida nima deydi, hisoblasa bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Endi keyingisini o'qiymiz. Mana shu joyini o'qiymiz. Bizga kerakli joy shu. Ushbu xarajatlarni to'lab berish yoshlar yetakchisining ijobiy tavsiyasi asosida yoshlar daftari jamg'armasi mablag'lari hisobidan to'lov kontrakt summasining 50%gacha, biroq BHMning 50 baravaridan oshmagan miqdorda ushbu nizomga 8-chi ilovada keltirilgan sxemaga muvofiq amalga oshiriladi. Ikkinchi va undan keyingi mutaxassislik qo'shma ta'lim dasturi bo'yicha tabaqalashtirilgan to'lov kontrakt asosida ta'lim olayotganlar bundan mustasno deyiladi. Demak, 8-chi ilovaga muvofiq berilar ekan hamda ikkinchi mutaxassislik bo'yicha bu narsa berilmaydi ekan. Endi bu yerda mana aytyapti, 50%gacha deyilyapti. Bu 50%gacha deyilgani bu yerda yoshlar ittifoqi agentligi, ya'ni
hakim yordamchisi sizi oilaviy sharoitingizni o'rganib, ularni ham bir qancha talablari bor. Ana shu talablarga mos kelgandan keyin undan keyin sizlarga foiz miqdorini belgilab beradi va ana shu vasiylik kengashiga taqdim qiladi. Endi biz mana bu yerda 8-chi ilova degan joyini o'qib ko'ramiz. Endi bu yerda nima yozilibdi? Mana bu yerda aytayapman, birinchi bosqichda ariza beruvchi to'lov kontrakt xarajatlarining bir qismini to'lab berishni so'rab tuman, shahar yoki tuman, shahar yoshlar daftari jamg'armasi vasiylik kengashiga to'lov kontrakt asosida o'qish haqida belgilangan tartibda rasmiylashtirilgan shartnoma nusxasini taqdim etgan holda ariza beriladi. Demak, ana shu yoshlar agentligi deyiladi, ba'zi joylarda yoshlar ittifoqi deyilyapti. Ana shu tumaningizdagi yoki shahringizdagi ana shu bo'limga borib ariza topshirasiz. Ya'ni arizangiz bilan birgalikda ana shu oliy ta'limdan berilgan shartnoma bo'lishi kerak. Bundan keyin ikkinchi bosqichda vasiylik kengashi murojaatni unga ilova qilgan shartnoma bilan birga ariza beruvchi yashab kelayotgan mahalladagi yoshlar yetakchisiga ko'rib chiqish uchun yuboriladi. Demak, vasiylik kengashi sizdan ariza olgandan keyin shartnoma bilan ana shu mahallangizdagi yoshlar yetakchisiga beradi. Bu ana shu bu muddat 3 kungacha deb belgilanadi. Undan keyingisi mahalladagi yoshlar yetakchisi ariza beruvchi to'lov kontrakt xarajatlarini qoplash bo'yicha tavsiya yoki rad etish haqidagi xabarnomani vasiylik kengashiga yuboradi. Bunda to'lov kontrakt xarajatlarini qoplashni rad etish haqida xabarnoma yuborilganda rad etish sabablari asoslantirilishi talab etiladi. Bu 5 kunda berilyapti. Aytdim, boya yuqorida ham aytib o'tdim. Ashyo yoshlar ittifoqi yetakchisini o'zini bir qancha talablari bor, shu talablariga mos kelsa undan keyin beriladi degan joyi bor. Bundan keyin mana vasiylik kengashi mahalladagi yoshlar yetakchisi tomonidan belgilangan muddatda ariza beruvchining to'lov kontrakt xarajatlarini qoplash bo'yicha tavsiya yoki rad etish haqida xabarnomani bermasa yoki asossiz rad etilganligini aniqlasa, vasiylik kengashi ariza beruvchining murojaatini qanoatlantiradi. Ayrim holatlarda yoshlar yetakchisi yo rad qilish yoki qanoatlantirish xabarnomasini bermasa, demak o'zi avtomatik ravishda bu murojaat qanoatlantirilgan vasiylik kengash tomonidan. Bu ana shu 5 kun ish muddati ichida ko'rib chiqilgan. Undan so'ng vasiylik kengashi to'lov kontrakt xarajatlarini professional ta'lim tashkiloti yoki oliy ta'lim tashkilotlarining hisob-raqamlariga o'tkaziladi. Yana qaytarib o'taman. Bu haqida juda ko'plab savollar bo'lgan menga. Xususiy oliy ta'lim muassasalariga ham bu qaror taalluqli ekan. Demak, siz xususiy oliy ta'lim muassasalarida o'qiyapsiz, to'lov shartnomangiz olgansiz, siz bor murojaat qilsangiz bo'lar ekan. Davlat ta'lim oliy ta'lim tashkilotlarida o'qiyotganlar ham shu tartibda ariza bilan murojaat qilsa bo'lar ekan. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Albatta, keyingi videolarda ham yana bu mavzu bo'yicha yana ma'lumotlar beraman. Imkon qadar tanishinglarga, do'stlarga ulashinglar. Xayr-sog' bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.